Assalomu alaykum, hurmatli energetiklar, hurmatli energetiklar kanalining Telegram, Instagram, YouTube kanali a'zolari, sizlar uchun, energetiklarimiz uchun maxsus futbolka va kepkalarni taqdim etyapmiz. Albatta, sizlarga bu futbolka hamda kepka narxlari 95 ming so'm, yetkazib berish xizmati ichida. Rangiga qarab narxlari o'zgarishi mumkin. Energetiklar yozuvi bilan yozilgan holatda taqdim etiladi. Pastga Telegram va Instagram nomerlarini qolgizamiz. Albatta, kimga kerak bo'lsa, zakaz qilaverasizlar. Razmerlaringni aytasizlar, sizlar aytgan razmerda tayyorlab beriladi. Hayit bayrami munosabati bilan bitta kichkina futbolka bonus sifatida qo'shib beriladigan bo'ldi. Albatta, o'zlaringga yoqtirgan rangda, o'zlaringga yoqtirgan futbolkani albatta buyurtma qilishlari mumkin. Shaharlaringdagi pochta manzilga, pochta, xususiy pochta manzillariga yetkazib beriladi. O'sha yerdan olib olasizlar. Pochta yetkazib berish xizmatlari ichida. Telefon raqamlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli energetiklar, energetiklar Telegram kanali o'zini brendini yaratish maqsadida ushbu futbolka, kepkalarni maxsus yaratgizdi. Xudo xohlasa, sizlarga ham manzur bo'ladi degan umiddamiz. Ilohim, yaxshi kunlarda, yaxshi xizmatlarda, oilalaringga kerakli o'zimizni leva ishlarimizda kiyib foydalaninglar. Xudo xohlasa, telefon raqamlariga murojaat qilasizlar, layk bosib, подписка bo'lib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar.